Orangizda 12-kanalni sog'inganlar bormi? Assalomu alaykum. Biz siz bilanmiz. So'nggi yillar ichida Amerikaga tegishli bo'lgan josus samolyotlarning parvozi Rossiya chegaralari atrofida, Baykal orti, Qrim sohillari va Rossiyaning harbiy dengiz qo'shinlariga tegishli bo'lgan kemalari joylashgan yerlar, O'rta Yer dengizidan Tinch okeanigacha bo'lgan hududlar atrofida faollashib qoldi. Bu kabi parvozlar deyarli har kuni 2-3 martadan qayd etiladi. To'g'ri, Amerikaning josus qurilmalari bevosita Rossiya chegarasigacha kela olishmaydi. Achchiq tajribani boshdan kechirgan uchuvchilar o'rtadagi masofani saqlashga harakat qiladilar. Zero Rossiya Federatsiyasining harbiy dengiz kuchlariga tegishli bo'lgan quruvchilari bu kabi kutilmagan mehmonlarni bir necha marta qo'lga tushirgan. Amerikaliklar Rossiya chegaralari atrofidan nimani qidiryaptilar va ular bu maqsadda qanday texnik vositalardan foydalanishadi? Bu haqida mazkur videorolik orqali bilib olasiz. Demak, bugun Ақшнинг josus samolyotlari haqida suhbatlashamiz. Biroz avval aytib o'tganimizdek, so'nggi vaqtlarda Amerika havo razvedkasi Rossiya chegaralarida anchagina faollashib qoldi. Bu shunchaki Rossiya ommaviy axborot vositalarining fikri emas. Agar shunday bo'lganda, ularni targ'ibot ishlari va aslida oppoq bo'lgan amerikaliklar yuziga loy chaplashga harakat qilishda ayblash mumkin edi. Biroq bu haqida Qo'shma Shtatlarning o'zi ham ochiqchasiga tan olib turibdi. O'tgan yilning sentyabr oyida Amerikaning Washington Post nashrida AQSh maxsus xizmati sovuq urush yakunlangan vaqtlardan beri birinchi marta josuslik operatsiyalari ko'lamini kengaytirayotgani haqidagi maqola e'lon qilindi. Josuslik harakatlarida aynan parvoz qiluvchi qurilmalar razvedkasiga urg'u berilyapti. Bu yerda tajribali josuslik samolyotlari va yo'ldoshlar haqida gap bormoqda. Buning sababi shundaki, Pentagonning harbiy budjeti haddan tashqari katta bo'lishiga qaramay, so'nggi yillar ichida tashqi razvedka uchun ajratilgan mablag' miqdori anchagina qisqargan. Bugungi kunda mazkur raqamlar yalpi ichki mahsulotning 3%iga ham yetmayapti. Moliyalashtirishda kuzatilayotgan bunday holat eng avvalo odamlar resursiga ta'sir qilmoqda. Taxminlarga ko'ra, tashqi razvedkada ishlovchi va ayni vaqtda AQSh hududida bo'lgan Rossiya josuslari soni 150 kishi va undan biroz ko'proqni tashkil qiladi. Ta'kidlash kerakki, ular nafaqat Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh qarorgohi va Nyu-Yorkka, balki San-Fransisko va boshqa yirik shaharlarga ham tarqalgan. MRB'ning Rossiyadagi josuslar soni ham atigi bir necha o'ntani tashkil qiladi. Asosiy dushman haqida ma'lumot to'plash juda muhim masala. Aynan mana shuning uchun ham amerikaliklar razvedka aviatsiyasi imkoniyatlaridan maksimal darajada foydalanishga harakat qilmoqdalar. Ustiga ustak, mazkur yo'nalishda kerakli barcha imkoniyatlar mujassam qilingan. AQSh havo razvedkasining flagmani hech bir shubhasiz Boeing P-8 Poseidon hisoblanadi. Ushbu samolyot Boeing 737 layneri asosida yaratilgan bo'lib, tashqi ko'rinishidan o'zining fuqarolik prototipidan mutlaqo farq qilmaydi. To'g'ri, bu narsa Rossiyaning kuzatuv tizimlariga qo'y terisini yopingan bo'rini aniqlashga zarracha xalal bera olmaydi. Gap shundaki, Poseidonning har bir burchagi elektronika qurilmalar bilan to'ldirib tashlangan. Bunday texnika vositalari atrofida esa yorqin fon hosil bo'ladi. Shu sababli ham samolyot oddiygina ko'ringani bilan radarlarda yangi yil archasi kabi yonib turadi. Avvaliga Boeing P-8 suvosti kemalarini aniqlash va ularni yo'q qilish uchun yaratilgan. Shu sababli ham uniga samolyotlarga xos bo'lmagan dengizga urg'u beruvchi nom qo'yilgan. Ammo keyinchalik amerikaliklar uni josusga aylantirish fikriga kelishdi va faoliyat imkoniyatlarini kengaytirib yuborishdi. Xo'sh, Poseidonning qo'lidan nimalar keladi? Birinchidan, u xuddi avvalgidek turli dengiz obyektlarini aniqlash imkoniyatini saqlab qolgan. Samolyot buning uchun Raytheon firmasi tomonidan ishlab chiqarilgan AN/EP10 radiotexnika razvedkasi tizimi bilan jihozlangan. U hududlar xaritasini tuzish, harakatlanmay turgan suvosti nishonlarini aniqlash imkoniyati, shuningdek, periskop chuqurligidagi suvosti kemalari va sohil bo'yidagi tezkor kemalarni aniqlash rejimiga ham ega. Ichki bo'limga esa erkin tashuvchi bombalar, jumladan Mark 5 torpedasi, chuqurlik bombalarini joylashtirsa bo'ladi. Samolyot o'z-o'zini himoya qilishi maqsadida elektron qarshi harakat tizimi, infraqizil to'siqlarga yo'naltirilgan REP tizimi vositalari bilan jihozlangan. Qurilmada nurlanishdan ogohlantiruvchi tizimlar ham bor. Biroq Poseidonning yangi versiyasi sanab o'tilgan imkoniyatlarning o'zi bilan cheklanib qolmagan. Endilikda Boeing P-8 fuqarolik va josuslik faoliyatini ham birdek bajara oladi.
Uning vazifalari qatoriga radio va radiotexnika razvedkasini santimetr va desimetr, shuningdek metrli to'lqinlar diapazonida amalga oshirish ham kiradi. Boshqacharoq qilib aytganda, Poseidon harbiy suhbatlar bilan bir qatorda mobil aloqadagi odatiy suhbatlarni ham eshitishi mumkin. Bundan tashqari, samolyot quruqlikdagi harbiy obyektlarni aniqlash, ularni elektromagnit nurlanish darajasidan kelib chiqib tasniflash imkoniyatiga ham ega. U obyektlarni aniqlash bilan cheklanmaydi, balki qo'lga kiritilgan ma'lumotlarni quruvchi va bombardimonchi aviatsiya qurilmalariga yetkazib beradi. P8 ning asosiy vazifalaridan biri dushman tomonidan avval noma'lum bo'lgan XMT va RMT larning elektromagnit portretini yaratish, ularni radioelektron kurash uchun samarali vositalar ishlab chiqarish maqsadida qo'llash hisoblanadi. Misol uchun Poseidon Qrimda Sevastopol reydidagi harbiy kemalar tomonidan hosil qilingan elektromagnit fonni qayd etish vazifasini bajargan. O'rganish uchun obyektlar haddan tashqari ko'p. Kemalarning avlodlari yangilanyapti. Turli vazifalar uchun yaratilayotgan raketa komplekslari ham shiddat bilan rivojlanmoqda. Boeing P8 har bir josus samolyotga qo'yiladigan 3ta talabga to'liq javob bera oladi. Bu ishonchlilik, uzoq vaqt davomida patrullash imkoniyati va yuk ko'tarish qobiliyatidir. Kupeda kattagina apparatlar bo'limi joylashgan. Oxirgi jihat haqiqatan ham juda muhim hisoblanadi. Boisi yangi Poseidonda josuslik qurilmalarining shunchalar turli tumanlari mavjudki, ularga xizmat ko'rsatish uchun 16ta operator kerak bo'ladi. Bir so'z bilan aytganda, qanotli josusning biror bir harbiy obyekt yonida paydo bo'lishi yaxshilikdan darak bermaydi. Ammo Poseidon parvozlarining samaradorligini kamaytirishi mumkin bo'lgan usullar ham bor. Bu uni qo'rqitish va chegaralardan qiruvchi aviatsiya yordamida haydash emas. Josusning xavfli masofaga yaqinlashishi avval aytib o'tganimizdek yo'ldoshlar yordamida kuzatib turiladi. Kerakli qurilmalar vositasida yerdagi nur taratuvchi antennalar bilan uning faoliyati cheklab qo'yiladi. Ya'ni qurilma ko'plab apparatlar bilan jihozlangan bo'lishiga qaramay, Poseidon bunday elektron qoplanish himoyasi tufayli harbiy bazani ham oddiy uyali aloqa stansiyasi deb qabul qiladi. Biroq bu ham obyektlarni samoviy josusdan to'liq himoya qila olmaydi. Ақшнинг bu kabi josus samolyotlari soni yildan yilga oshib bormoqda. Shu bilan birga ularning texnik imkoniyatlari ham rivojlanyapti. Bugungi kunda Amerika floti tasarrufida turli mintaqalarda operativ navbatchilikda turgan 94ta shu kabi qurilma mavjud. Yana 6ta samolyot turli yangi qurilmalarni sinovdan o'tkazuvchi vosita sifatida ishlatiladi. Biroq, joriy yil oxirlariga kelib, harbiy dengiz kuchlari operativ navbatchilikdagi P8 samolyotlari sonini 110 taga yetkazishni reja qilgan. Bundan tashqari, amerikaliklar razvedkaning boshqa yo'nalishlarini ham rivojlantirish, Rossiya haqidagi ma'lumotlarni har tomonlama qo'lga kiritishga urinmoqdalar. AQSh hukumati so'nggi vaqtlarda Rossiyani ochiq osmon kelishuviga qo'shilishga ko'ndirish uchun tinmay harakat qilyapti. Agar Rossiya kelishuvga bosh qo'shadigan bo'lsa, Poseidon Rossiya Federatsiyasi hududi uzra bemalol parvoz qila oladi. Ularni qo'lga olish uchun esa qiruvchilar ham harakatni boshlashi mumkin. Eng qizig'i AQShning o'zi ochiq osmon haqidagi kelishuvdan chiqib ketib bo'lgan va unga qaytish niyatida ham emas. Bunisiga nima deyish mumkin? Amerikaliklar ana shunday o'yinlarni juda ham yaxshi ko'rishadi-da. Shu sababli ham AQSh rasmiylari Rossiyadan gipershovqinli raketalardan voz kechishni talab qilgan edilar. Bunga esa AQSh armiyasi tasarrufida ushbu raketalarga qarshi samarali natija ko'rsata oladigan biror himoya vositasi yo'q ekani sabab bo'lgan. Bu raqiblarning biriga qattiq zarba berish taqiqlangan boks matchini tashkil qilishdek gap emasmi? Bunday takliflar biroz g'ayrioddiy tuyuladi, ammo bunisi butunlay boshqa hikoya. Yana ko'rishguncha xayr do'stlar, yangi hikoyani yangi videorolikda tinglaysiz.